çakışı taşayış uma kıyınmaz. Yani ben 72 bat taşıyayım ben. If you are not paying for a product, you are a product. Nima gəsir ki sizi bilədi, yaşı sizi bilədi, nima yaxtır sizi bilədi, ingiz sildi oku atkanınızı, yoki okumakçı bulganınızı bilədi. Telegramma faydalanmayın. Maymun bor. Narilkayı urup, çapeçalı butırgandı. Balkim, ikide sovga bor, xullas. Mənim ismim Ravshan Turgunov. Mən Merit oku markazlarının top menedjeriman. Xitoyda bakalavr oxuyanman. Lekin 3-chi kurslarda o'qiyotganimda karantin boshlangani tufayli vaqtni bekor ketkazaman deb o'ylaganman onlayn o'qish paytida. Shuning uchun o'qishdan ketganman va self study qilib, kasbimni o'zim o'rganib va ishlashni boshlaganman. 18 yoshimdan ustoz bo'lib ishlaganman. Hozir mana menedjerman. Asosan Merit oku markazi har bir o'tgan jarayonlarga javob beraman. Blogerlik bilan shug'ullanaman. Telegramda kichkina kanalim bor, aqlli ikkichi degan, ya'ni ironiyani qaranglar, tegib chiqazorasizlar. Aqlli ikkichi. Endi boshlang'ich blogerlarga har taraflama yordam kerak bo'ladi. Uni yarim yil oldin boshladim, lekin eng qiziqarlisi intizom haqida video hozir qo'yamiz. Lekin oralarni to'xtatib qo'yganman, ya'ni intizom yetishmagan. Hozir oxirgi dekabrdan beri qancha necha bo'ladi? 3 oydan beri to'xtamasdan olib ketyapman. Kitoblar o'qiyman, odamlarga yordam beraman. Ya'ni ilm taraflama. 4 til bilaman. Birinchisi o'zbek tili, mona tilim. Endi uyda shu tilda gaplashamiz. Aks kameraga qaraganim yaxshi. Sizga qarab yo'q, okay. Endi joni yo'q-da bu kameralarni. O'sha shunoqlik his qilyapman o'zim. Rus tili, maktabda o'rgangan tilim. Endi kuchli tilim desa bo'ladi, chunki ta'limni asosan rus tilida olganman. Ingliz tilini o'rganishni boshlaganman. Boshda adam majburlagandi, ingliz tiliga borasan deb 14-15 yoshda adashib, o'sha payt adashmasam, 8 oyda, 8-9 oyda o'rganib, IELTS'dan 6 olganman 0-dan. Keyin Xitoyga kirganimda 18 yoshda Xitoy tilini o'rganishni boshlaganman. Ingliz tilida IELTS 8 olganman 2019-yil. Xitoy tilidan HSK 3 olganman. U pax hisoblanadi. Chunki bizani o'qishimiz ingliz tilida edi. Xitoy tilini bilish bizga majburiy emas edi. Shuning uchun o'zimizcha o'rganardik, ya'ni ko'chada gaplashib yurish uchun. Qobiliyat menimcha genlar bilan omadim kelgan. Birovga nisbatan sal tez o'rganish menga osonroq bo'lsa kerak yoki menimcha bu ekstravert bo'lganim uchun, ya'ni odamlar bilan gaplashaveraman. O'sha o'qiyotgan, yodlayotgan tilimni praktikada ishlataveraman. To'rtta til. Umumiy qilib aytganda to'rtta til. Intizom, endi men nazarimda tasavvur qiling, siz qilish kerak bo'lgan narsalaringiz bor, lekin ularni qilgingiz kelmaydi. Aytaylik, kitob o'qish, zalga chiqish, aytaylik, endi kimdir yomon odatlar bo'lsa, shu yomon odatlardan voz kechish, ya'ni o'z balkim tez turasiz ongingizda, mana shu narsani qilishim kerak. Lekin sizda intizom yetmaydi. Menimcha shu intizom bu kerakli narsalarni qilishni kerakli narsalarni qildiradigan odatlar. Man nazarimda. Menimcha qiyin. Endi qanaqa ma'noda agar oson bo'lganda hamma o'zini intizomga o'rgatardi. Chunki ko'ngilni menimcha har bitta odam biladi. Kitob o'qish kerak, sport bilan shug'ullanish kerak, lekin aslida juda ham kam odam bu narsa bilan shug'ullanadi. Asosan hozir yoshlar endi telefonda qanchalik banal, ya'ni qanchalik ko'p odamlar turmasa, haqiqat o'zgartira olmaysiz. Endi misol uchun studentlar bor bizda, o'tgan safar tadbir o'tkazib berganimizda o'qish markazida, ya'ni debat bo'lganda telefonlar foydalimi, foydasizmi shu haqida gaplashganmizda. Men endi asosan aytayotgandim, telefonlar yo'q, foydasi bor, lekin zarar ko'proq bo'lyapti, ya'ni yoshlar hozir ularni noto'g'ri tariflarni ishlatishyapti. Keyin aytdi, qani telefonlar olinglar dedim. Uchta bola telefonni oldirdim. Keyin akkumulyatorga shu kirdi. U yerda funksiya ko'rsatiladi, necha soat ishlatayotganini qarasam, bolalar 8-10 soat ishlatilyaptida. I prilojeniyalar bor. Endi shu Instagram, Telegram, eng asosiy vaqtda shu Instagram, YouTube, Telegram ketyaptida. Men buni ingliz tiliga o'rgatib ishlataman deb o'tirdim undan oldin. Qarasam,
dictionary bor, ya'ni o'sha tarjimachi, perevodchik. Perevodchikda atigi 5% vaqtni ishlatyapti, ya'ni men sizlar 20-30 minutda kuniga. Lekin asosan yomon narsalarga ketyapti. Ya'ni intizom qurishdan ko'ra intizom qurmaslik osonroq. Ya'ni o'zingizni kitob o'qitishga kitob o'qishni odat qilishdan ko'ra Instagramni shu qarab o'tirganingiz ancha osonroqda, chunki bu yerda miya ishlashingiz kerak emas-da. Shu default sistemangiz ishlayveradi, ongingiz ishlamaydi, ya'ni siz qanaqadir aniq ma'lumot haqida o'ylab o'tirmaysiz. Ya'ni intizom qurish qiyin, chunki ko'p odamlar qila olmaydi buni. Lekin oson qilib bo'lganingizdan keyin tushunib yetasiz. Intizom bilan har bir ishingiz ancha tezroq bitadi. Va sizga ancha foydasi ko'proq. Hozirgi kungacha ko'p narsa erishmaganman, shunaqa deb o'ylayman. Lekin intizom tufayli mana IELTS'dan katta natija olganman. Bilmadim, 18 yoshligimda ustoz bo'lib ishlashni boshlaganman. Buni menimcha yutuq deb bilsa bo'ladi. O'zim kichik yutug'im. Va hozir Merit kabi katta kompaniya, ya'ni bizda bir necha mingta o'quvchi o'qiydi, Merit o'quv markazlarida, uchta filialimizda. Shu, ya'ni shuncha o'quvchi o'qitadigan kompaniyada top menejer bo'lishim bu menimcha katta yutuq va bunga intizom orqali erishdim. Ya'ni buni orqasida shu soatlar, minglab soatlar, ya'ni o'qilgan kitoblar, o'tilgan kurslar va ishlagan soatlar, bitta narsani o'ylab, kasb o'rganib, yani asosiy o'rgangan narsalarim bu marketing sohasida bilmim. Marketing bo'lib ishlaganman oldin, boshqa kompaniyalarda ham. Marketing o'rganish uchun u yerda ko'p narsalar o'rganganman, ya'ni chida kurslar, dizayn bo'yicha, copywriting bo'yicha, marketing o'zi kitoblari, tak dalay. Keyin menejment bo'yicha o'qigan kitoblar ancha foydali bo'ldi. Ya'ni asosan intizom orqali bir narsani o'rganish menga katta yutuq olib keladi. Aytaylik, bir narsa o'rganmoqchiman, dasturlash o'rganmoqchi bo'lsam, uning uchun men o'zimga maqsad qo'yaman. Nima o'rganmoqchiman, qancha vaqt belgilayman, deadline, начало, конец, ya'ni boshlanish va oxiri. Shunga yarasha, ya'ni har bir sohaga yarasha o'z 3-4 kitob o'qish kerak. Azda ketgandilar, o'tgan safar intervyudim men event qilib berganlarida, tadbir qilib berganlarida, agar bitta soha haqida 3-4 kitob o'qisangiz, 97% odamdan ko'ra shu sohada yaxshiroq bo'lasiz, ya'ni ustunroq bo'lasiz. 3-4 kitob o'qigan bo'lardim. IT haqida praktikalar, ya'ni har kuni necha soatdan shug'ullanaman. Va har kuni, ya'ni siz bitta narsani qilib kelishingiz kerak. Intizom orqali o'zingizga odat qilib qo'yasiz. Boshlash, ya'ni intizom qurishni boshlash, aytaylik, kechqurun uxlamayapsiz, men ta marketing o'rganaman, kitob o'qishni boshlayman, har kuni 3-4 soat o'qiyman deyshadi odamlar. Boshlash menimcha eng osoni. Hamma zalga chiqadi boshda birinchi kuni. Mark Twain bitta gapi esimga kelib ketdi, siz aytayotganingizda. Mark Twain aytgan chakishni tashlash umuman qiyin emas. Mana men 72 marta tashlaganman. Degan, ya'ni hamma boshlaveradi. Mana o'zimizni Meritdan olaylik misol. Beginner va elementary kurslari eng mashhur. Yarmisidan ko'p studentlar, ya'ni boshlang'ich darajada beginner va elementary kurslarida. Statistika qilganimizda beginner kursdan oxirgi, ya'ni upper intermediate kursgacha boradigan studentlarni foizi shu 30-40% de. Onlayn kurslarni вообще, nima desa bo'ladi? Boshidan oxirgacha borish foizi 5-10% ekan. Shunga qaram olib qoldim. Ya'ni offline-da endi ko'p ishlaydigan faktorlar bor. Ya'ni siz ham offline-da intizom qurish osonroq, chunki siz odamlar bilan o'qiyapsiz. Endi nima desa bo'ladi? Qiziqish ko'proq bo'ladi. Siz haqingizda bu intizom yetmadi, tashlavordi deb o'ylamaslik uchun siz tashlamaysiz-da endi. Ko'p foyda taraflari bor. Ya'ni intizom qurish, boshlash bu qiyin emas. Uni davom etish qiyin. Ya'ni intizom shunaqa qurilishi kerakki, siz nima desa bo'ladi? Bir narsa qilishingiz kerak. Ertalab vaqtli turishingiz kerak-da. Siz ertalab vaqtli turishingiz, vaqtli turmaslikdan ko'ra osonroq bo'lishi kerak. Bilolim taxminan Margulan Sisimayev degan anu bor, biznesmen, Qozog'istonning mashhur biznesmenlaridan biri. Kaizen anusini praktika qiladilar.
disiplina, ya'ni o'sha metodlarini aytadilar. Men shuni shunchalik odat qilib qo'yganmanki o'zimga deydi. Misol uchun men ertalab turmasam, aytaylik, baribir uxlay olmayman, chunki men o'sha yillardan beri shu ertalab постоянно shu 5:30 turaman deydi. Agar 5:30 turmasam, men 6:00 chiqishim kerak, uje men ritm shu narsaga o'rganib qolgan. Yurishga chiqishim kerak. Agar uxlayman desam, baribir uxlay olmayman, pastelda yotaman deydi, ya'ni kravat yotaman, nima qilishni bilmay uxlay olmayman. Shuning uchun menga odatimni davom etish osonroq odatimni buzishdan ko'ra. Ya'ni odat shunchalik yaxshi qurilish kerakki, u shunchina odat deb etilish kerakdi. Siz kuningizni bo'lib olsangiz, hamma narsangiz agar uje bitgan bo'lsa, aytaylik, vaqt belgiladingiz, siz anunga. Instagramga o'tirdingiz, bir soat kitobdan o'qidingiz, aytaylik, hamma narsani qilib bo'ldingiz, endi qiladigan vaqtingiz nima? Endi o'sha vaqtingiz bo'sh. O'sha bo'sh vaqtingizga misol uchun boshlanish belgilab qo'yasiz sizda. Uje misol uchun agar siz kechqurun aytaylik 9 da 10 da kitob o'qiysiz, kitob o'qiydigan vaqtingizda, yo'q, bo'l kitob o'qimayman desiz, nima qilishni bilmasligingiz kerak. Sizga ya'ni shunchalik odat qonga kirib olgan bo'lishi kerak. Ijtimoiy tarmoqlar bilan maqsad bo'ladi, qiziq savol, lekin bu narsani menimcha o'zi yoshli bu narsa olib berishmaydi. Ya'ni siz intervyu berayotgan odam Amir bizani YouTube qaraydigan bola bu savolni tayyorlagan. Siz balkim yo'q qolursin. Siz bu savolni tushunasiz. Ya'ni siz bu zarar borligini bilasiz, lekin yoshlik ko'p zararning borligini bilishmaydi. Birinchidan albatta menimcha ijtimoiy tarmoqlarning zarar nima deganligini bilib olish kerak odamlar. Ya'ni tasavvur qiling, endi ijtimoiy tarmoqlarni gapirayotganda asosan biz Instagram menimcha nazarga tutyapmiz. YouTube hali jeunchalik mashhur emas. TikTok menimcha hali bloklangan, blokdan chiqmadi, lekin baribir odamlar o'tiradi. Endi mayli, TikTok, Instagramni olaylik. Eng mashhur menimcha Instagram hozir haligacha. Instagram, ya'ni o'zi Mark Zuckerberg gapini oladigan bo'lsak, nima deilgandi? If you are not paying for a product, you are a product. Ya'ni agar siz produkt to'lamayotgan bo'lsangiz, siz o'zingiz produktsiz. Bu yerda siz mahsulotsiz, ya'ni siz tufayli pul topishyapti. Siz aytaylik, stories ko'rayotganingizda har 3-chi stories yoki har 3-chi storiesdan keyin adashmasam, sizga reklama chiqadi. Rahmat bersangiz bo'ladi. Instagramga kiringlar va o'sha reklama sizga ko'rsatishyapti. Odam pul to'layapti, Instagram sizga kak dostup beryapti. Mana mana shu odam ko'rsin debdi. Sizga beshot 14 sekund. 14 sekund, 15 sekund, uzr. 15 sekund siz mana reklamani ko'rasiz. Ya'ni siz 15 sekund vaqtingizni sotib olishyapti odamlar. 15 sekund vaqtingizni endi qanchaga sotib olishyapti? Mana shunda savol. Katta ya'ni miqdorda pul berishmayapti. Bu yerda 1 sent ham emas, bu yerda penil haqida gap ketyapti. Ya'ni siz o'z vaqtingizni sotyapsiz ularga, ya'ni siz tufayli ular shuncha pul topishyapti. Qanaqasi buni qilishadi? Qanaq qilib odamni, ya'ni 15 sekundda aytaylik, mayli 1 daqiqasi shunda ham arzimas penil bo'yapti. Penil bu sentdan ham arzonroq pul. Tingla deyildi. Qanaq qilib buni arzon pulga sotib olishyapti? Shunda savol. Eng zo'r dizaynerlarni ishga olishgan, eng zo'r shu veb dizaynerlarni olimlarni ishlatishadi. Ular shu eksperimentlar qilishadi. O'sha eksperimentlarni natijalariga qarab ular dizaynni qilishadi. Ya'ni siz lentangiz tugamaydi desangiz, bu mana shu tugamaydigan lentani yaqinda o'zi qo'shishgan. Nuqat yaqinda 2-3 yil oldin deyiladi. Adashishim mumkin yillarda, uzr. Bu orqali sizni ko'proq ushlab qolishadi u yerda. Siz oxirgacha yetmaysiz hech qachon. Sizga lenta rekomendatsiya, uni algoritmi bor, eng zo'r programmistlarni ishga olishadi. U programmistlar sizga shunaqa lentangizni lupa deyishadi-ku, endi o'zbeklar o'zimiz lupa deyishadi-ku, u o'sha rekomendatsiya shu lentasi o'sha yerda sizga yoqadigan postlar chiqadi, videolar ayniqsa. И sizga tasavvur qiling, juda ham user friendly, ya'ni juda ham tushunarli dizayn va sizga yoqadigan narsani berib yotibdi. Tonnalab, ya'ni siz 3-4 soat o'tiribsiz, uni tiklab. Qatan u biladi siz yoqadigan narsani. Siz har bitta bosgan like'ingizdan sizni yaxshiroq bilib oladi. Bitta isledovaniye bo'lganda o'qigan edim. Agar siz Instagramga kirib, aytaylik, algoritmini juda ham kuchli, bu mo'jiza algoritmi, sen bo'ladi, siz zo'r tanib oladi. 10 ta like'dan keyin sizni 10 ta like'dan keyin sizni ishxonadagilaringizdan ko'ra sizni ko'proq bilib olishi mumkin ekan. 70 ta like'dan keyin sizni o'rtog'ingizdan ko'ra ko'proq bilib olishi mumkin ekan. 100 ta like'dan keyin sizni videolaringizdan ko'ra ko'proq sizni, ya'ni intereslaringiz, sizga yoqilgan narsalarni ko'proq bilib oladi. 150 ta like'dan keyin
sizi o'sha sevadigan odamingizdan ko'ra ko'proq ham sizni yaxshiroq bilib oladi Instagram. Bo'ldi. Instagram sizni har birta yoqtiradigan narsangizni biladi, sizga shu kontentni beraveradi. Reklama hech ahamiyat bermagansiz, misol uchun siz ko'plendi studentlardan tomosha qotgandir. Studentsiz, sizga Instagram o'quv markazining reklamasini tiqyapti. Nimaga? Chunki sizni biladi, yoshingizni biladi, nima yoqtirishingizni biladi, ingliz tilini o'qiyotganingizni yoki o'qimoqchi bo'lganingizni biladi. Shuning uchun Instagram sizni juda ham kuchli biladi. Shuning uchun ham siz ushab qolyapti, siz o'shani ishlatasiz. Bu zarar haqida, ya'ni qanaqa bu ishlash haqida. Faqat zararni aytmadim. Zarari endi sal biologiyaga o'tamiz. Dopamin degan gormon bor. Bu gormon shastya, ya'ni xursandchilik gormoni. Bitta eksperiment esimga keldi. Xullas, Amerikada qilingan edi. Asosan eksperimentlar Amerikada qilinadi, nima deb. Sichqonlar olishgan xullas, sichqonlarni shu miyasida o'sha dopamin o'sha dopamin gormonini chiqaradigan joy topishgan, o'sha joyni uzib qo'yishgan. Uzib qo'yishgan va o'shani uzib bitta knopkaga ulashganda, ya'ni miyasiga tasodifiy sichqon nas ulangan, bir knopka. Keyin sichqonga o'rgatishgan, o'shani bossa dopamin olyapti. O'shani o'rgatishdi. Ya'ni knopkani bosish bilan sichqon dopamin olyapti va mazza qilyapti. Knopkani bosib o'tiraveribdi-da. Shu odamning Instagramda o'tiradiganga o'xshagan odat. Bosib o'tiraveribdi va u mazza qilyapti-da. Shunchalik mazza qilyaptiki, motivatsiyadan to'lib ketyapti va hech narsa qilgingiz kelmayapti boshqa. Faqat mana shu knopkani bosib o'rgisi kelyapti. I qancha bosib o'tiradi deb o'ylaysiz-da? Shu eksperiment davomida agar to'xtamasdan bosib o'rgan ekan, ovqat yeyishgan bormapti, qancha qorni och, ishtimi qilmapti boshqa. Va oxiri qushdan ketib qopdi, chunki kuchsiz bo'lgan, kuchsizlik sababli uje bo'ldi, qushdan ketdi. Bo'ldi. Atak bosib o'tirardi dalcha agar kuchi bo'lganda. Keyin xuddi shu eksperimentni boshqa sichqonda qilishgan, uni keyin uzib tashlashgan umuman. Ya'ni bo'ldi. Endi unda dopamin gormoni qoniga quyilmaydi. Ya'ni motivatsiyasi yo'q sichqonda. Odamlar depressiya bo'ladi-ku, ya'ni motivatsiya yo'q, shuni qilsa qilgisi kelmaydi. O'shaning uchun hozir odamlar depressiya ko'p tushyapti oxirgi payt. O'shaning uchun motivatsion videolar Instagramda, YouTubeda mashhur bo'lib ketyapti. Ertalab tur, ishla degan narsalar. Shuni qilsa qilgisi kelmadi xullas. U qorni och, prosta yotibdi, darsdor joyidan turgisan kelmadi. Yoniga ovqat qo'yishdi. Ovqatni qorni och, lekin ovqat qachon borishiyam qilgisi kelmayapti-da, ya'ni shu kichkina harakatlar ham qilgisi kelmayapti. Chunki motivatsiyasi yo'q, depressiyada chiqqanimiz. Lekin ovqatni oldiga olib borsa, yirkanda. Buni, ya'ni dopaminni hayotda kamaytirish kerak, ya'ni arzon dopaminni, men aytaman, misol uchun qimmat dopamin bor, ya'ni sifatli dopaminni desak bo'ladi. Kitob o'qiganingizda oladigan dopaminingiz, mazza qilasiz bitta kitobni yopdingiz. Oh, do'st, mazza. Yokida bitta ishxonangizda qiyin sizni masala turganida. Aytaylik, siz marketologsiz, siz customer acquisition cost, CAC tam terminlar bilan bekor gapiraman. Aytaylik, yangi klientni jalb qiladigan narxi tushish kerak, siz buni o'ylab o'tiribsiz, ya'ni qanaqa buni qilsa bo'lar ekan. Shuni oxiri shunga erishdingiz, mazza qilyapsiz. Bu meni qimmat dopamin. Detox siz bo'ladi. Detox qizlar bilsa kerak, dieta, parhez, dopamin va detox, ya'ni dopaminingiz parhez qilyapsiz. Kametros miqdorini, ya'ni har hafta bir marta, yakshanba kuni bilan bilmayman, o'zingiz belgilaysiz. Umuman sizga dopamin beradigan narsalardan foydalanmaysiz. Ya'ni siz hozir Instagram ko'p ishlatyapsiz, Instagram foydalanmang. Umuman Telegramdan foydalanmang. Kuch o'zingiz sezmagan holda qattandir paydo bo'lib, kuchga to'lib ketasiz. Uyda uborkilik qilishni boshlaysizmi? Hech qachon qilmagan narsalaringizdan kitoblar o'qishni boshlaysizmi? Birinchi marta endi poprov qilib qo'yganimda shuni qilishni boshlagandim, juda ham o'zim hayron qolganman. Qattamanda buncha kuch. Har kuni buni yaqsangiz bo'ladi, dedingiz, ya'ni bir necha soatga. Masalan, menda kechqurun 10 dan 1gacha bu detox payti. O'qiydigan paytim va Telegram kanalimga post yozadigan paytim. Boshqa ishni qilmayman. Telefonni olib boshxonaga qo'yib qo'yaman, chunki bu nima desa bo'ladi, men ham go'kohida o'zimni kontrol qila olmayman. Sizda o'sha ongingizda maymun bor. Tarelkaga urib, chapechalib o'tirganda, bir xillarda siz uni boshqara olmaysiz. Shuning uchun detox har kuni qilishingiz kerak. Bir necha soat uzoqqa surib qo'yasiz va o'zingizga, masalan, hozir qiyin tuyulgan narsalarni qilyapsiz-ku, haftasiga bir marta
umuman dopamin sizga dopamin gormonini beradigan narsalardan voz kechishingiz kerak. Intizom endi meni ishim yordam bergan, o'zim yordam bergan. Ishim yordam bergan bu o'zim yordam bergan menimcha degani. Hamma narsa bilan o'zik kelib taqiladi, ya'ni nima uchun siz intizom qurasiz, yaxshi ish olish uchun, ya'ni oxirida o'zingizga yordam berish uchun. Pul tarafimdan ham bilmadim. Sport trasi yordam bergan, zalga chiqqanda kim ko'proq, kim og'irroq ko'taradi o'ynardik. Ano jimli o'zi deyladi-ku, bilmayman, bench press ingliz tilida. Shunda kim ko'proq qiladi? Oxiri shu intizom bilan shug'ullanib 3-4 yilda 130 kiloni ko'taradigan bo'ldik. U intizom sizni baribir prioritetingizga bog'liq. Ya'ni siz uchun nima muhim? Hozir menga muhim emas bo'lgan uchun oxirgi yarim yildan beri shug'ullanyapman sport bilan, lekin undan oldin to'xtamasdan 4 yil shug'ullanib kelganmiz. Intizom kitob o'qishga yordam bergan. Intizom nima sababli o'z ustida ishlash uchun, ya'ni hayotda kim nima qiyotdi va nima uchun bunaqa o'zini tutyapti, psixologiyani o'rganib, odamlarni o'rganib, hamma narsalarni o'rganishga yordam bergan. Bu menimcha hammasi intizom orqali shu narsalarni o'rganib tufayli ish olganman. Intizom orqali ko'proq pul topaman. Masalan, uchun oddiy odamlardan ko'ra balkimdi. Intizom orqali o'zimga, masalan, xursand qiladigan narsalar olaman. Telefon, uy, mashina, etili. Hammasi intizom orqalidi. Asosan bu nima desa bo'ladi. Agar siz geniy bo'lmasangiz, intizomsiz ko'p narsaga erisha olmaysiz. Endi das etishingiz mumkin, masalan, intizomsiz mana odamlar shunaqa katta narsalarga erishgan, lekin nima desa bo'ladi? 100'dan bitti dona adamge işlediğin nasıl ama siz asosan 99% adamge işlediğin nasıl ama siz oşu koyduğunuz rivaya kılıçdayız kere. Asosan her bir muvaffakiyet girişken adam man nazarımda cüden kuşlu intizam geygi. Bana soham, talim soha, EdTech deyiladi, Educational Technology. Yani oddiy o'quv markazida bo'lishadi, lekin biz ko'p endi IT aslan kiritamiz ichiga. Ya'ni ko'p proseslarni yengillashga intilamiz. Bu menga juda ham qiziq. Eng qizig'i, ya'ni qaysidir nazarda hozir ham ustozman. Jamoa a'zolarini bir narsa o'rgataman. Kerak bo'lsa ustoz kasal bo'lib qolsa, darsga kirib o'zim ham dars o'taraman. Supportlar bor, biz akademik support bilan o'rniga ustozlik qilib turaman. Eng qizig'i men bu yerga kelib qolganman, chunki ta'lim sohasi bilan o'zim ko'rikmaganman, ya'ni o'zim yoqmagan, shuning uchun institutga ketganman. Maktabda o'tirardik, o'qimasdan endi zerkali tuyulardi. Litseyda ham xuddi shu narsa. Zerkali hammasi tuyulgan. O'qishda ancha qiziqarliroq, lekin bu narsasiz ham bir narsa erishish mumkin ekan. Qarasam, intizom orqali va self study orqali ancha ko'proq narsaga erishish mumkin ekan. Shuning uchun bilmadim, odamlar bilan bo'lishish, odamlar bilan ishlash. Bizda bir necha ming student bor va deyarli har biri endi bir oydan ko'ra ko'p, bir oydan ko'ra ko'proq o'qiyotgan student meni taniydi. Har biri bilan salomlashib gaplashamiz. Muloqot komanda bizda, hamma yosh. Bizda yoshga qaramaydi, sen yosh ekansan, senga bu pozitsiyani bermaymiz deb aytilmaydi. Birinchi navbat bu, ya'ni meritokratiya. Meritokratiya bu, ya'ni odamlarni talantlariga, skilllariga qarab bir mas'uliyatli berish. Shu narsaga qaraymiz. Yosh jamoa juda ham pozitiv, aqlmiz, shuning uchun o'zimni bir yarim yildan beri ishlayapman meritda, bizdan hech kim ketmadi. Bitta ham ustoz, bitta ham supporter ketmadi deb faxrlanib aytsak bo'ladi. Hammasi bizda qoladi, chunki komanda yaxshi. Komanda deb ishlaymiz va bu ish yoqadi, ham soha ham, ham ishlayotgan jamoam bilan, ya'ni ham ishlayotgan jamoam. Xullas, merit lektoriumda bizda bitta odat bor, odamlarni ko'proq jalb qilib keladi. Kommentlar yozishingiz kerak. Eng zo'r kommentga biz bitta sovg'a beramiz. Shu hozir o'ylab o'tirman, nima sovg'a bergan yaxshi ekan. Balkim ikkita sovg'a bor, xullas, o'zingizlar tanlaysizlar, kommentariyada yozsangizlar bo'ladi, o'zingiz fikringiz, ya'ni savolni berasiz, intizomga taalluqli, men o'zim tanlab olaman va qaysi sovg'a xohlaganingizni aytasiz. Birinchi sovg'a bu kitob.
kitob, ya'ni men siz bilan gaplashib, sizni ehtiyojlaringizga kelib, sizni ehtiyojlaringizdan kelib chiqib, bitta kitob tanlab beraman. Yoki de business lunch, agar siz erkak kishi bo'lsangiz va ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, business lunchga sizni olib boraman. Shunaqa qilsak bo'ladimi? Klassmi? Okay, klass. Bo'ldi. Shunaqa qilamiz. Savollar beringlar. Eng qiziqarli savolga mana ikkita sovg'a. Sovg'ani o'zingiz tanlaysiz. Omin qilib qo'yasiz, bo'ladimi? Omin. Okay.